Tandir olaman degan obunachilarimiz uchun 1+6 aksiyasi nechik bo'ladi deysizmi? Videomizga like bosib, yaqinlaringizga yerib turing. Hozir tanishtirib o'tadi ustozimiz o'zi. Assalomu alaykum, usta. Qani, keng baraka, endi quyoshdan sal baraka chiqamiz endi. Necha so'mdan beramiz? Necha so'mdan bo'lib turibdi? Novvoch qo'shib berasiz. 1 milyondan başladı, 2,5 milyoncha bor tandirlar. Xohlagan razmerda. Sifatini necha garantiya berasiz? Sifatına 1 yil garantiya beramiz tandirlarimiz hammasini. Hech tandirlardan qat'iy nazar. Og'zi ko'chib, ichi aytganingizdan chiqmasa necha oladi? Almashtirib beramiz tandirni. Boshma-bosh? Boshma-bosh, ha. Доставка, установка necha kelib turibdi? Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab доставка miz бесплатный, viloyatlar olsa kelishtirib olib borib beramiz. Bu bodiya pul olasizlarmi? Yo'q, bodiyasi qo'shib beriladi mana. Kichkina emasmidi bodiya? Katta aytiribsizlar-ku. Katta bodiyani. Hammasini qo'shib berasizlarmi? Ava, hamma o'zi. Ko'zalar ham kichkina, ulaytirdi, ko'zalar ham. Rakkalar ham kichikroq edi, ulaytirdi ularni ham. Altı narsadan qarab. Aytgan qarab ulaytirib, kasalar ham ulaytirdi. Kosalari, ko'zalari, xullas hamma narsa kattayibdi. Bemalol заказ beradigan bo'lsangiz, ekranda telefon nomerini qo'yamiz. Salomat bo'ling, usta. Savdo baraka. Zaman.